assalomu alaykum barchaga bugun sizlar bilan muskul to'qimasi haqida gaplashib o'tamiz inson organizmidagi muskul to'qimasi ikkita katta tipga bo'linadi birinchi tip qo'ldanay targ'il muskullar ikkinchi tip esa silliq tolali muskullar hisoblanadi ko'ldanay targ'il muskullarga skelet muskullari va yurak muskullari kiradi silliq tolali muskullarga esa oshqozon ichak hazm sistemasi devorini tashkil etuvchi va qon tomirlarini devorini tashkil etuvchi bronxlarni devorini tashkil etuvchi va siyrik pufagini devorini tashkil etuvchi silliq tolali muskullar kiradi ko'ldanay targ'il muskullardan skelet muskullari inson organizmida tayanch harakatlanish sistemasining asosidan biri hisoblanadi skelet muskullari o'z navbatida tayanch harakatlanish sistemasini asosi bo'lgan skeletga va boshqa strukturalarga birikadi va organizmni organizmni harakatlanishi uchun va stabil holatni saqlab turishi uchun muhim o'rin tutadi bu muskullarimiz albatta ixtiyorga bog'liq holatda ishlaydi ya'ni biz xohlaganimizda bu muskullarni qisqartira olamiz va xohlaganimizda bu muskullarni bo'shashtira olamiz lekin bu muskullarimiz biz fazodagi holatimizni saqlab turishimiz uchun juda ham muhim bo'lganligi sababli ba'zi bir muskullarimiz bo'shashganda boshqa muskullarimiz tonusi tiklangan holatda turadi ya'ni bir muskul o'z ishini bajarib bo'lgandan so'ng bir muskul o'z ishini albatta to'xtatadi endi bu yerda ko'rishimiz mumkin misol uchun ikki boshli muskul yelkaning ikki boshli muskuli shtang ko'tarayotgan inson misolida tasvirlangan bu yerda mana shtangni ko'tarishimiz uchun albatta ikki boshli bitseps muskulimiz muhim ahamiyatga ega bo'ladi orqa tomondagi uch boshli muskulimiz esa bu yerda bo'shashgan holatda turadi demak bu holatni ya'ni bu harakatni bajarishimiz uchun bizda ikki boshli muskulimiz ish bajaryapti uch boshli muskulimiz esa o'z tonusini pasaytirib bo'shashyapti shundagina bizni tirsak bo'g'inimiz bukiladi va shtangni ko'tarishimiz mumkin bo'ladi demak skelet muskullari ko'ldanay targ'in muskullarga kiritilishini sababi mikroskopik ko'rganimizda bularda har bitta to'qima tarkibidagi miofibrillalarda ya'ni muskul tolalarida ko'ldanak chiziqlar mavjudligi bilan ko'ldanak targ'il muskullar tipiga kiritilgan ana endi keyingi muskulimiz bu yurak muskuli hisoblanadi yurak muskuli ham ko'ldanak targ'il muskullarga kiritilsada lekin inson ixtiyoriga bo'ysunmasligi va tarkibida bir nechta komponentlari silliq mus ya'ni skelet muskuldan umuman farq qilganligi uchun va bular alohida yurak muskullari qatoriga kiritiladi bu muskul tolalar va alohida holatda o'rganiladi yurak muskullari vazifasi qisqaruvchanlik o'tkazuvchanlik qo'zg'aluvchanlik vazifalarini bajaradi bundan tashqari bularda aberantlik funksiyalari ham bor refraktorlik funksiyalari ham bor bu muskullarni vazifasi qorinchalar ichidagi ya'ni yurak qorinchalari ichidagi qonni qon tomirlariga chiqarib berish vazifasini bajaradi o'ng qorinchamiz qisqarish natijasida qon albatta o'pka arteriyasiga harakat qiladi chap qorincha qisqarish natijasida esa qonimiz aortaga harakat qiladi va aorta orqali butun organizmga arterial qon yetib boradi bu muskullar albatta yurakda joylashgan bo'ladi qisqaruvchanlik funksiyasi bo'ladi va qisqaradi bu qisqarishlar ritmik tarzda bo'lganligi uchun doimo qonni bir xil miqdorda aortaga chiqishini ta'minlab beradi bu muskullar ham o'z tonusini doimo saqlagan holatda turadi shuning uchun yuragimiz kengayib ketmaydi bir xil hajmni doimo egallab turadi bu esa yurak muskullarini tonusini mavjudligini isbotlab beruvchi dalil hisoblanadi bu holatni albatta keyinchalik fiziologiya fanlarida va molekulyar biologiya fanlarida chuqurroq o'rganib chiqishimiz mumkin bo'ladi endi bu muskullarni ham mikroskopik ko'rganimizda alohida tolalarni ko'rganimizda bularda ham ko'ldanang chiziqlar mavjudligini ko'rsak bo'ladi shuning uchun bu muskullar ham ko'ldanang targ'il muskul tipiga kirishini anglab olsak bo'ladi endi keyingi muskul guruhimiz bu silliq tolali muskul hisoblanadi silliq tolali muskullarimiz asosan to ya'ni oshqozonda va ichaklarimizni devorlarida qon tomirlarida va sidik pufagida va bronxlarda ya'ni traxeya va bronxlarda mavjud bo'ladi bu muskullar nima vazifani bajaradi misol uchun oshqozon ichak traktida bu muskullarimiz маятник simon va peristaltik harakatni paydo bo'lishida ishtirok etadi bu harakatlar natijasida ovqat massa butun hazm sistemasi bo'ylab harakatlanadi va hazm bo'ladi qon tomirdagi bu muskullarni vazifasi qon tomir tonusini boshqarishda va qon bosimini boshqarishda muhim ahamiyatga ega bo'ladi agar muskul tolalari qisqaradigan bo'lsa qon tomirni ichki diametri qisqaradi va qon bosimi oshishiga sabab bo'ladi agarda qon bosim tushishi kerak bo'lsa bu muskullar bo'shashadi va qon tomir diametri kengayadi natijada qon bosimi tushishi mumkin bo'ladi albatta bu muskullar qon tomir devorida qon bosimini regulyatsiyasida ishtirok etadi endi sidik pufagida sidik pufagini tonusini saqlab turishda silliq muskul tolalari ishtirok etadi bu ham bizni ixtiyorimizga bog'liq bo'lmaydi va keyinchalik esa sidik massa to'plangandan keyin uni organizmdan chiqarib yuborish vazifasini bajaradi bronx devoridagi silliq tolali muskullar esa bronxlarni asosan va traxeyani orqa qismida joylashgan bo'ladi u yerda yarimoysimon tog'aylar ham bo'ladi bular o'sha bronx ya'ni traxeani shikastlanmasligiga sabab bo'lsa yarimoysimon tog'aylarimiz muskullarimiz esa bu a'zoni kengayib bo'shayishiga va ventilyatsiyani yaxshi bo'lishiga xizmat qiladi ana endi biz sizlar bilan har bitta Ə, muskul tolalarini ya'ni muskullarni birma bir sekin ko'rib chiqamiz bu tolalarni chuqurroq o'rganishni boshqa kurslarimizda fiziologiya gistologiya molekulyar biologiya kurslarida yana ham chuqurroq o'rganib chiqamiz hozir esa anatomiyaga tegishli bo'lgan joylarni gaplashib o'tamiz demak yurak muskullari yurak muskullari ham ko'ldanay targ'il muskullar tipiga kiradi va bu muskullar ixtiyorga bog'liq bo'lmagan holatda ishlaydi ya'ni biz yuragimiz urishini tezlashtira olmaymiz yoki sekinlashtira olmaymiz biz xohlaganimizda yuragimiz sekinlashmaydi yoki biz xohlaganimizda yuragimiz tez urmaydi bu muskullarni funksional birligi sarkamer hisoblanadi sarkomer tarkibida aktin va miyazin oqsillari bo'ladi aktin va miyazin oqsillari hisobiga bu muskullarimiz qisqaradi bu yerda rasmda ko'rishimiz mumkin muskul tolalari ya'ni yurakning muskul tolalarini ular xuddi tor ya'ni set kabi bir biri bilan ulangan bo'ladi bu ko'ldan ko'ldanang haqiqiy skelet musularidan farqlanadi bu yerlarda konneksinlar bo'ladi yoki neksuslar deb ataladi ularni bu neksuslarni vazifasi o'tkazuvchilik vazifasi hisoblanadi bu neksuslar orqali ionlar harakatlanadi va bu ionlarning harakatlanishi hisobiga yuragimizni mana bu qismiga berilgan e, impulsga nisbatan butun boshli yuragimiz yaxlit qisqarish bilan javob beradi ya'ni shu neksuslarni mavjudligi yurak muskullarida yurak muskullarini umumiy bitta berilgan ta'sirga umumiy qisqarishini ta'minlab beradi misol uchun olaylik mana bu yerda sinus tuguni mavjud bu sinus tugunidan yurak bo'lmachalari ichkarisiga tar tarmoqlangan tolalar mavjud bo'ladi bu tolalar butun boshli bo'lmachalarni inervatsiya qilsa ya'ni e, impuls bilan ta'minlasa ana yani endi qorinchalarni bu yerda mana ava tuguni bu sinus tuguni bu ava tuguni tugun deyiladi va bu yerdan gis tutami qorinchalar aro to'siq devori bo'ylab harakatlanadi va bu yerdan gist tutamini o'ng oyoqchasi chap oyoqchasi oldingi va orqa shoxlar tarmoqlanadi mana shu o'tkazuv yo'llari orqali kelgan impulsga butun boshli yuragimiz javob berishi kerak bo'ladi va qisqarish bilan javob berishi kerak bo'ladi va bu qisqarish o'tkazuvchanlik funksiyasini mana shu joyda, joyda joylashgan neksuslar yoki kanneksinlar ta'minlab beradi ana endi yuragimizni ko'rib chiqdik endi sarkamerga to'xtalib o'tsak sarkamer bu qaysi qism hisoblanadi har bitta z liniyani o'rtasi mana har bitta mana bitta z liniya mana bu ikkinchi z liniya mana shu ikki z liniyani o'rtasi bitta konnek uh, bitta sarkomer hisoblanadi mana shu sarkomer tarkibida aktin bo'ladi va miazin bo'ladi aktin bu mana bu oqsiz strukturalar hisoblanadi mana mana bu yerda ko'rinib turibdi mana bu oqsiz strukturalar hisoblanadi miyazinlar esa aktinga nisbatan anchagina qalin bo'ladi va miyazinni boshchalari bo'ladi mana bu kiprikka o'xshagan boshchalari ya'ni chotkalari bo'ladi bu chotkalar orqali aktinning aktiv markaziga birikadi mana bu qismlarga birikadi va sirpanib harakatlanish natijasida bu ikki aktin bir biriga qarab harakatlanadi ya'ni mana bunday ya, harakat qiladi va muskul qisqaradi endi bu yerda miyazin oqsil aktinga nisbatan katta va yirikroq bo'ladi aktin oqsili esa miyazinga nisbatan kichikroq bo'ladi har bitta aktinlarni bir biri bilan qo'shilishi ya'ni mana har bitta oxir aktinlarni bir biri bilan qo'shilishi Z liniyani hosil qiladi va bu Z liniyani o'rtasini sarkomer deb ataladi yurak muskuli haqida gaplashib o'tishimiz kerak bo'lgan ma'lumotlar shulardan iborat ana endi biz sizlar bilan skelet muskullari haqida gaplashib o'tamiz skelet muskullari ham ko'ldarnang targ'ib muskullar tipiga kiradi bu muskullar ixtiyorga bog'liq holatda ishlaydi ya'ni biz bu muskullarni ishini bemalol boshqarishimiz mumkin bo'ladi mana bu rasmda ko'rishimiz mumkin bitta muskul mana e, ikki boshli muskul p braxi deb ataladi lotinchasiga va uni orqasida uch boshli muskul Musculus triceps triceps brachii deb ataladi ikki boshli muskul qisqarganida uch boshli muskulni tonusi tushadi ya'ni bu bo'shashgan holatda turadi ikki boshli muskul bo'shashganda esa uch boshli muskul tonusini saqlagan holatda turadi va e, tirsak bo'g'imi yoziladi bu yerda esa tirsak bo'g'imi bukilib turibdi va e, bu muskulimiz ko'rishimiz mumkin ko'rak suyagiga va e, mana bu yerda tirsak suyagiga birikkanini ko'rishimiz mumkin bo'ladi tirsak va balak suyagia birikkanini ko'rishimiz mumkin bo'ladi endi bu muskullarimiz albatta paylardan tendonlardan iborat bo'ladi va muskul tolasini alohida bitta qilib ajratganimizda va bu bittagina tolasi tarkibida nimalar mavjudligini ko'rsak bo'ladi bu yerda albatta ko'ldana ar muskul bo'lgani uchun z liniyalar farqlanadi va bu z liniyalarni o'rtasi sarkamer hisoblanadi va bu sarkamerda aktamiazin kompleks bo'ladi demak buni ham funksional birligi sarkomer bo'lib uni tarkibida aktemiazin kompleks mavjud bo'ladi endi aktemiazin kompleksni ishlashini ko'rib chiqdik yuqorida ana endi bu yerda gistologiyka ko'rinishiga ham e'tiborimizni qaratamiz mana bu haqiqiy skelet muskuli hisoblanadi uni atrofida qon tomirlar va limfalar bo'lishi mumkin va bu skelet muskuli fatsiyalar bilan mana o'ralgan bo'ladi bu bo, biriktiruvchi to'qima hisoblanadi bitta katta muskul massani boshqa muskul massadan ajratib turadi bu yerda yana biz yurak muskuliga xos bo'lgan xususiyatni ko'rishimiz mumkin bu yerda mana bitta miyafibria tarkibidagi sarkamer tasvirlanganini ko'rishimiz mumkin bu o'sha yurak muskulidan farq qilmaydi ya'ni bitta sarkamerni tuzilishi yurak muskulidan farq qilmaydi shuning uchun skelet muskullari ham koldaa talg'in muskullarga kiritiladi faqatgina yurak muskulidan farqi eng asosiy farqi bu ixtiyorga bog'liq holatda ishlaydi bu yerda mana gistologik ko'rinishga ko'proq ahamiyat berilgan mana bu mikroskopda ko'rinishi va mana bu strukturaviy tasviri hisoblanadi mana aktin aktin filamenti aktin filamentini ko'rishimiz mumkin bu albatta miyazindan farqlanadi mana aktin aktinni aktiv aktin boshchasi ochilsa miyazinni boshchasi kelib bu yerga o'tiradi va sirpanib harakatlanadi bu tomonga qarab natijada muskul qisqaradi bu bu tomonga harakatlanadi aktin iplari esa bir biriga qarab tortiladi bu bu tomonga qarab sirpanib harakatlanadi natijada muskul qisqaradi va bu yerda hash zona paydo bo'ladi mana bu hash zona hisoblanadi mana bu z zona hisoblanadi aktin iplarini bir biri bilan bog'langan qismi z zona hisoblanadi bu hash zona mana bu yerda esa aktomiyazin komplekslar mavjud bo'ladi ajratib olishimiz uchun yuqoridagi mana bu a rasmni pastda strukturaviy holatda tasvirlangan chizmasi endi bu yerda sarkomerni tushunib oldik bu yerda mana yaxlit bitta muskul va uni tarkibida nimalar mavjudligi tasvirlangan bularni albatta sekin ko'rib o'rgansak bo'ladi anatomiya uchun esa hozirgi o'rganganlarimiz yetarli hisoblanadi ana endi silliq tolali muskullar Silliq tolali muskullar bular ham ixtiyorga bog'liq holatda ishlamaydi ya'ni biz silliq tolali muskullarimizni ixtiyorimizga bog'liq holatda boshqara olmaymiz misol uchun qon tomirimni kengaytirib qon bosimimni pasaytirmoqchiman degan gap manimcha hech kimda uchramagan bo'lsa kerak yoki peristaltik perстa harakatimni sekinlashtirib hazm jarayonimni sekinlashtirib turaman keyinchalik esa kerakli bo'lgan paytda hazm jarayonini tezlashtirib o'zim kerakli energiyani oxlaman degan gap ham hech kimda uchramagan bo'lsa kerak bu muskullarimiz hazm sistemasida va qon tomiri devorida siydik pufagida va bronx devorlarida yoki traxeyada mavjud bo'ladi bu hujayralar qo'ldana tarxil muskuldan farqlanadi tolalari alohida alohida bo'ladi va har bitta tola tarkibida kattagina yirik yadro bo'ladi ya'ni bu yadroni mavjudligi bu bitta hujayra degan ma'noni anglatadi ko'ldanang tarxil muskullarda esa ko'plab yadrolarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak silliq tolali muskullar bular hazm sistemasi qon tomir devorlari sirik pufagi va bronx devorlarida bo'ladi bularda ham aktamiazin komplekslar bo'ladi lekin bularda ko'ldanang chiziq bo'lmaganligi uchun ya'ni zet dila bo'lmaganligi uchun bularni silliq tolali muskul deb ataladi do'stlar muskul to'qimasiga tegishli bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi keyingi videolarimizda biz sizlar bilan nerv tolalari haqida gaplashib o'tamiz